Nihoyat, уборка taymimiz tugadi va mahsulotlarimizni sizlarga bir sidirib ko'rsatib ketmoqchiman. Swiss kollagenimiz eng zo'r ozdirib berish vazifasini bajaradigan kollagen, ishtahani zo'r bloklab beradi. O'zim mana shuni ichib turib, ozmaganman, uchta etap bo'yicha ishlaydi. Xo'p, kollagenimiz aynan suyak kollagen, suyak bo'g'imlarida og'riqlari bor klientlarimiz uchun o'ta foydali va og'riqlarni zo'r qoldirib beradi. Nora kollagenimiz beshta etap bo'yicha ishlab beradi. Sochlar, tirnoqlar uchun o'ta foydali. Bu Swissdan keyin man Nora ichdim. Aynan sochlarim zo'r qalinlashib berdi va 12 000 dozada premium качество da. Bu yerda inobalansimiz to'rtta etap bo'yicha ishlab beradi bu ham. To'rtta БАД ni o'z ichiga olgan. 250 000 so'mdan, 230 000, 260 000dan скидка da bunimiz. 300 000dan suyak bo'g'imlarniki, 230 000dan Swiss kollagenimiz, olchalarimiz 80 000 so'mdan, olma sirkalarimiz 45 000 so'mdan, asallarimiz yarim kiloligi 50 000 so'mdan, 1 kilolik variantlarimiz 100 000 so'mdan. Bu pochtaga ketadigan баклажка larimiz, bu yerda korsetlarimiz скидка da 150 000 so'mdan. Bugun tinmadi telefon, faqat korset so'rab yotishibdi. Korsetlarimiz наличка da bor. И mana shugina qolgan лосина larimizdan ham наличка da bor, 160 000dan, bu ham скидка da. Qolgan mahsulotlarimizni уже joylab qo'ydik, xudo xohlasa.